Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Umid Fokusni Instagram sahifasida ham kuzating. U yerda qisqa oson fokuslar bor, ko'rib tezda o'rganib olasiz. Bugun sizlarga bir nechta antiqa fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni doimidek ko'ramiz va sizlar bilan birgalikda fokuslarni o'rganamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta video ostida kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Kelgusi safargi video roliklarimizda siz xohlagan fokuslarni sirlari bilan birga ko'rishingiz mumkin. Marhamat, fokuslarni tomosha qilamiz.